2026 yil bugun 8 avgustgacha ariza bermasangiz, ayrim to'lovlarni olish huquqingiz bo'lsa ham, pulingiz kechikishi yoki umuman yo'qolishi mumkin. Bugun men aynan shu masalani oddiy tilda bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Kim ariza berishi kerak, kim xavotir olmasa ham bo'ladi, qaysi holatlarda odamlar puldan quruq qoladi va hujjatlarni qanday tayyorlash kerak. Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli bo'lishi mumkin. Chunki gap nafaqat katta miqdordagi pul haqida, balki o'z vaqtida qilinmagan bitta ariza sababli yuzaga keladigan muammo haqida ketmoqda. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ogohlantirishlar ko'p odamga vaqtida yetib borishi kerak. Men ko'p yillik amaliyotda bitta narsani juda ko'p ko'rganman. Odamlar to'lovga haqli bo'ladi, lekin ariza bermagani, muddatni o'tkazib yuborgani yoki noto'g'ri joyga murojaat qilgani uchun o'z pulini vaqtida ola olmaydi. Ko'pchilik shunday o'ylaydi. Agar davlat to'lash kerak bo'lsa, o'zi avtomatik tushirib beradi. Afsuski, hamma holatda ham bunday emas. Ayrim to'lovlarda tizim avtomatik ishlaydi. Ayrimlarda esa fuqaroning arizasi, tasdiqlovchi hujjati, bank rekviziti, yashash joyi, oilaviy holati yoki huquqni tasdiqlovchi ma'lumotlari talab qilinadi. Oldin ko'p masalalar qog'oz orqali yuritilgan. Odam mahallaga borardi, keyin tuman bo'limiga yuborilardi. U yerdan yana boshqa idoraga. Hujjatlar papkada saqlanardi. Ba'zi ma'lumotlar kechikib kiritilardi. Ayrim hollarda fuqaroning o'zi bir necha marta qatnash kerak bo'lardi. Hozir esa raqamlashtirish kuchaygani uchun ko'p ma'lumotlar elektron bazalardan tekshiriladi. Bu yaxshi tomoni, ortiqcha yugur kamayadi. Lekin boshqa tomoni ham bor. Agar sizning ma'lumotingiz bazada noto'g'ri turgan bo'lsa, familiyangizda xato bo'lsa, pasport ma'lumotlari yangilanmagan bo'lsa, bank kartangiz faol bo'lmasa yoki arizangiz tizimga kirmagan bo'lsa, to'lov avtomatik tarzda to'xtab qolishi mumkin. 2026-yil 11-avgust sanasi shuning uchun muhimki, shu sanagacha ariza topshirilishi kerak bo'lgan holatlarda kechikkan odam keyin o'z huquqini isbotlashga majbur bo'ladi. Men bu yerda sizni qo'rqitish uchun gapirmayapman. Men amaliy jihatini aytyapman. Muddat bor joyda tartib bor. Tartib bor joyda esa ariza, hujjat va tasdiq bo'lmasa, to'lov bo'yicha qaror chiqarilmaydi yoki keyingi davrga suriladi. Endi eng muhim savol, kimlar xavotir olishi kerak? Men buni oddiy misollar bilan tushuntiraman. Agar siz pensiya, nafaqa, kompensatsiya, subsidiya, moddiy yordam, bola puli, parvarish puli, nogironlik bo'yicha to'lov, o'quvchisini yo'qotganlik to'lovi yoki boshqa ijtimoiy to'lov olishga haqli bo'lsangiz, lekin hali ariza bermagan bo'lsangiz, siz birinchi navbatda tekshirishingiz kerak. Chunki bu to'lovlarning ba'zilari huquq paydo bo'lgan kundan boshlab emas, aynan murojaat qilingan kundan boshlab hisoblanishi mumkin. Mana odamlar eng ko'p shu joyda adashadi. Masalan, bir oilada 3 nafar farzand bor. Otaning daromadi mavsumiy, ona esa uyda bolalarga qaraydi. Oila ijtimoiy yordamga yoki bolalar nafaqasiga da'vogar bo'lishi mumkin. Lekin ular keyinroq boramiz, hali vaqt bor, mahaldan o'zi aytishadi deb yuraveradi. Agar ariza vaqtida kiritilmasa, tizim ularni ko'rmaydi. Oilaning daromadi haqiqatan ham past bo'lishi mumkin. Bolalar soni mezonga to'g'ri kelishi mumkin, lekin ariza yo'q bo'lsa jarayon boshlanmaydi. Natijada ular, masalan, oyiga 600 ming so'm yoki 20 million so'm atrofidagi yordamni bir necha oy ola olmay qolishi mumkin. 4 oy kechiksa, bu 2 million 400 ming so'mdan 4 million so'mgacha yo'qotish degani bo'lishi mumkin. Yana bir misol. Kishi nogironlik guruhi belgilangandan keyin to'lov avtomatik chiqadi deb o'ylaydi. Lekin ayrim holatlarda tibbiy xulosa, komissiya qarori, shaxsni tasdiqlovchi hujjat, bank ma'lumotlari va ariza bir-biriga bog'lanishi kerak. Agar fuqaro yangi kartani ochgan bo'lsa-yu, eski karta yopilgan bo'lsa, pul qaytib ketishi yoki to'lov amalga oshmay qolishi mumkin. Agar u 2026-yil 18-avgustgacha tegishli arizani bermasa yoki ma'lumotlarni yangilamasa, keyin menga nega tushmadi deb boradi. Idora esa tizimda ariza yo'qligini yoki rekvizit mos kelmaganini ko'rsatadi. O'quvchisini yo'qotgan oilalarda ham shunday muammo bo'ladi. Masalan, ota vafot etgan, voyaga yetmagan 2 farzand qolgan. Ona hujjatlarni yig'ishga ruhiy jihatdan ham, vaqt jihatdan ham qiynaladi. U dafn ishlari, qarindoshlar, uy ro'zg'or tashvishi bilan band bo'ladi. Lekin aynan shunday paytda huquqiy muddatlar o'tib ketishi mumkin. O'quvchisini yo'qotganlik to'lovi uchun vafot haqidagi guvohnoma, bolalarning tug'ilganlik guvohnomasi,
nikoh guvohnomasi yoki qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, ariza va bank ma'lumotlari kerak bo'lishi mumkin. Agar ona 6 oy yurib qolsa, oilaning eng og'ir davrda kerakli pulni ola olmaydi. Kim xavotir olmasligi mumkin? Agar siz allaqachon ariza topshirgan bo'lsangiz, arizangiz qabul qilingani haqida tasdiq olgan bo'lsangiz, shaxsiy kabinetingizda holat ko'rinayotgan bo'lsa, bank kartangiz faol bo'lsa va to'lov muntazam tushib turgan bo'lsa, vahimaga tushmang. Lekin baribir tekshirib qo'yish kerak. Chunki ayrim to'lovlar muddatli bo'ladi. Masalan, yordam 6 oyga tayinlanadi, keyin qayta ariza kerak bo'ladi. Ba'zi nafaqalar bolaning yoshi o'zgarganda qayta ko'rib chiqiladi. Nogironlik guruhi muddati tugasa, qayta tibbiy ko'rik xulosasi kerak bo'ladi. Talabalik, ishga kirish, daromad ko'payishi, yashash joyining o'zgarishi kabi omillar ham to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Bu yerda men alohida ogohlantiraman, men oldin olganman, demak doim olaveraman degan fikr xato. To'lovning turi qanday? U doimiymi yoki vaqtinchalikmi? U ariza asosidami yoki avtomatikmi? Uning qayta tasdiqlash muddati bormi? Mana shu savollarga aniq javob bo'lmasa, odam o'zini xavf ostiga qo'yadi. Endi istisnolar, nozik joylar va ko'pchilik bilmaydigan jihatlarga o'taman. Birinchi nozik masala. Ariza bergan kun bilan hujjat to'liq qabul qilingan kun har doim ham bir xil bo'lmaydi. Siz idoraga borgan bo'lishingiz mumkin, navbatda turgan bo'lishingiz mumkin. Hatto xodimga hujjat ko'rsatgan bo'lishingiz mumkin. Lekin agar ariza tizimga kiritilmagan bo'lsa, sizda qabul qilinganini tasdiqlovchi raqam yoki ma'lumotnoma bo'lmasa, huquqiy nuqtai nazardan murojaat isbotlanmay qolishi mumkin. Shuning uchun men har doim aytaman, ariza berganingizdan keyin albatta tasdiq oling. Qog'oz bo'lsa, kirim raqam bo'lsin. Elektron bo'lsa, ariza raqami screenshot yoki SMS tasdiq bo'lsin. Ikkinchi nozik masala yashash joyi. Odam bir tumanda ro'yxatda turadi, boshqa tumanda yashaydi. Bolasi boshqa shaharda o'qiydi, o'zi ish uchun boshqa viloyatda. Tizim esa rasmiy ro'yxat bo'yicha tekshiradi. Masalan, oila Toshkentda ijarada yashaydi, lekin doimiy ro'yxati Qashqadaryoda. Ular Toshkentdagi mahallaga boradi, mahalla esa siz bizning hududda ro'yxatda emassiz deyishi mumkin. Shunda odam hafsalasi pir bo'lib ketadi va ariza bermay qo'yadi. To'g'ri yo'l esa mas'ul organdan qaysi hudud orqali murojaat qilish kerakligini aniqlash, vaqtincha yashash ma'lumotlarini tartibga solish yoki elektron portal orqali murojaat qilishdir. Uchinchi nozik masala orqali bank kartasi. To'lov tayinlangan bo'lsa ham pul tushishi uchun karta yoki hisob raqami to'g'ri bo'lishi kerak. Karta boshqa odam nomida bo'lsa, muddati tugagan bo'lsa, bloklangan bo'lsa, bank rekviziti noto'g'ri yozilgan bo'lsa, pul o'tmaydi. Ko'pchilik davlat to'lamadi deb o'ylaydi. Aslida esa to'lov qaytgan bo'ladi. Men ko'rgan holatlarda odam 3 oy pul kutgan, keyin ma'lum bo'lganki, karta muddati tugagan. Bu yerda aybni faqat bitta tomonga yuklash to'g'ri emas. Fuqaro ham o'z rekvizitini tekshirishi kerak. 4-nozik masala: daromad va mulk ma'lumotlari. Ayrim ijtimoiy to'lovlarda oilaning daromadi, avtomobili, ko'chmas mulki, rasmiy ish haqi, aliment, pensiya yoki boshqa tushumlar hisobga olinadi. Odam men kambag'alman deb o'ylaydi, lekin tizimda uning nomida eski avtomobil turibdi. U mashina yurgan-yurmaganini bilmaydi, balki allaqachon sotilgan, lekin rasmiylashtirilmagan. Tizim esa uni mulk sifatida ko'radi. Natijada ariza rad etilishi mumkin. Shuning uchun ariza berishdan oldin o'z nomingizdagi mol-mulkni, rasmiy daromadlarni, soliq va kadastr ma'lumotlarini tekshirib qo'yish foydali. 5-nozik masala: oila tarkibi. Bola kim bilan yashaydi? Oila tarki: ota-ona ajrashganmi? Aliment tayinlanganmi? Vasiylik bormi? Farzand tug'ilganlik guvohnomasida kim ko'rsatilgan? Bu savollar oddiy ko'rinadi. Lekin to'lov qarori kuchli ta'sir qiladi. Masalan, ona 2 farzandi bilan yashaydi, ota boshqa joyda, lekin hujjatda ular hali rasmiy ajrashmagan. Tizim otaning daromadini ham oilaga qo'shib hisoblaydi. Ona esa real hayotda otadan pul olmaydi. Bunday vaziyatda faqat og'zaki tushuntirish yetmasligi mumkin. Aliment, sud qarori, ajrim, yashash holatini tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'ladi. 6-nozik masala: muddatni uzrli sabab bilan o'tkazib yuborish. Ba'zan odam kasal bo'ladi, xorijda bo'ladi, hujjati yo'qoladi, tabiiy ofat, oilaviy og'ir holat bo'ladi. Bunday vaziyatlarda kechikish sababi ko'rib chiqilishi mumkin. Lekin bu avtomatik kechiriladi degani emas. Siz kechikish sababini hujjat bilan isbotlashingiz kerak bo'ladi. Masalan, kasalxonada yotgan bo'lsangiz, tibbiy ma'lumotnoma, xorijda bo'lgan bo'lsangiz, kirish-chiqish belgisi yoki tegishli hujjat,
hujjat yo'qolgan bo'lsa, ichki ishlar yoki boshqa vakolatli organ ma'lumotnomasi. Shunchaki bilmay qoldim deyish ko'p hollarda yetarli asos bo'lmaydi. 7-chi nozik masala og'zaki maslahatga ishonib qolish. Kimdir senga tegishli emas. Baribir chiqmaydi, kutib tur. Keyingi oy kel deyishi mumkin. Lekin og'zaki gap ertaga isbot bo'lmaydi. Men har doim shuni maslahat beraman. Agar sizda shubha bo'lsa, ariza topshiring yoki yozma javob oling. Rad etishsa ham yozma rad javobi bo'lsin. Chunki yozma rad javobida sabab ko'rsatiladi. Sababni bilsangiz uni tuzatishingiz mumkin. Og'zaki rad esa odamni noaniqlikda qoldiradi. Endi nima qilish kerakligini aniq aytaman. Birinchi qadam. O'zingiz qaysi to'lovga da'vogar bo'lishingiz mumkinligini aniqlang. Siz pensiya yoshiga yaqinlashdingizmi? Nogironlik guruhi belgilanganmi? Oilada voyaga yetmagan bolalar bormi? Boquvchi vafot etganmi? Daromad kamayganmi? Uy-joy, kommunal, ta'lim, davolanish yoki boshqa yo'nalishda subsidiya kerakmi? Har bir holat uchun alohida tartib bo'lishi mumkin. Bitta idoraga borib, hamma savolga umumiy javob kutmang. Avval masalani aniq nomlang. Ikkinchi qadam. Hujjatlaringizni tekshiring. Shaxsni tasdiqlovchi hujjat, JSSR, tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki ajrim hujjati, vafot haqidagi guvohnoma, nogironlik bo'yicha xulosa, ish haqi yoki daromad ma'lumotlari, bank karta rekviziti. Yashash joyi bo'yicha ma'lumot, vasiylik yoki homiylik hujjatlari bo'lsa, hammasini tartibga soling. Men hujjat tayyorlashda bitta oddiy qoida ishlataman. Ariza topshirishga borgan odam keyin olib kelasiz degan gapni qancha kam eshitsa, jarayon shuncha tez yuradi. 3-qadam, bank ma'lumotlaringizni yangilang. Kartangiz faolmi? Muddati tugamaganmi? SMS xabarnoma ishlayaptimi? Hisob raqam sizning nomingizdami? Bank ilovasida cheklov yo'qmi? Shularni tekshiring. Agar karta yaqinda almashtirilgan bo'lsa, eski rekvizit arizada turib qolmaganiga ishonch hosil qiling. Ayniqsa keksa ota-onangiz, nogironligi bo'lgan qarindoshingiz yoki hujjat ishiga qiynaladigan yaqinlaringiz bo'lsa, ularga yordam bering. Ular telefoniga kelgan SMSni tushunmasligi, bank ilovasiga kira olmasligi yoki ariza holatini tekshira olmasligi mumkin. 4-qadam. Arizani rasmiy kanal orqali topshiring. Bu mahalla tuman ijtimoiy himoya bo'limi, pensiya jamg'armasi, davlat xizmatlari markazi, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki tegishli vazirlikning elektron tizimi bo'lishi mumkin. Qaysi to'lov bo'lsa, mas'ul organ ham shunga qarab farq qiladi. Muhimi, arizani topshirganingiz isbotlanadigan bo'lsin. Elektron murojaatda ariza raqamini saqlang. Davlat xizmatlari markazida kvitansiya yoki ma'lumotnomani oling. Idorada topshirsangiz, kirim raqamni so'rang. Bu oddiy ehtiyot chorasi keyin katta nizoning oldini oladi. 5-qadam. Ariza holatini kuzating. Ko'p odam ariza topshiradi-yu, keyin 2 oy kutadi. Aslida esa ariza qaytarilgan, qo'shimcha hujjat so'ralgan yoki ma'lumotda xato chiqqan bo'lishi mumkin. Telefoningizga kelgan xabarlarni o'qing, portalga kirib holatni ko'ring. Kerak bo'lsa, mas'ul bo'limga qo'ng'iroq qiling. Agar ko'rib chiqilmoqda deb uzoq turib qolsa, yozma murojaat qiling. Chunki sizning vazifangiz faqat ariza berish emas, uning natijasini ham nazorat qilish. 6-qadam. Rad javobi bo'lsa, sababini tahlil qiling. Rad etish doimiy mag'lubiyat degani emas. Ba'zan bitta hujjat yetishmaydi. Ba'zan oila tarkibi noto'g'ri ko'rsatilgan bo'ladi. Ba'zan daromad bo'yicha ma'lumot yangilanmagan bo'ladi. Ba'zan boshqa idoradagi baza xato ma'lumot beradi. Masalan, odamning nomida allaqachon sotilgan avtomobil turadi. Bunday holatda avval avtomobilni rasmiy chiqarish, keyin qayta ariza berish kerak bo'ladi. Rad sababini bilmasdan turib qayta ariza berish vaqtini yo'qotadi. 7-qadam. 2026-yil 15 avgustni oxirgi kun deb kutmang. Men buni alohida urg'u bilan aytaman. Oxirgi haftada tizim band bo'lishi mumkin. Navbat ko'payishi mumkin. Hujjatingizda xato chiqishi mumkin. Biror ma'lumotnomani olishga vaqt ketishi mumkin. Agar oxirgi kuni borsangiz va bitta hujjat yetishmasa, siz amalda kechikkan bo'lasiz. Eng to'g'ri yo'l kamida bir necha hafta oldin hammasini tekshirish. Kamchilik bo'lsa tuzatish, arizani topshirish va qabul qilinganini tasdiqlash. 8-qadam. Oiladagi keksalar va hujjat ishini bilmaydiganlarga yordam bering. Bunday to'lovlarda eng ko'p zarar ko'radiganlar ko'pincha huquqini bilmaydigan odamlardir. Keksa ona bolam, men borib nima qilaman deydi. Nogironligi bo'lgan odam idoraga borishga qiynaladi. Yosh ona bolasi bilan navbatda tura olmaydi. Ishsiz ota esa baribir chiqmaydi deb umidsizlikka tushadi.
Siz yaqinlaringizning hujjatini tekshirib, ariza topshirishga yordam bersangiz, ularning bir necha oylik to'lovini saqlab qolishingiz mumkin. 9-qadam. Har bir gapni rasmiy manbadan tekshiring. İnternetda ko'p xabar aylanadi. Ba'zilari to'g'ri, ba'zilari eski, ba'zilari noto'g'ri talqin qilingan. Men ekspert sifatida doim shuni aytaman, video sizga yo'nalish beradi. Lekin yakuniy qarorni rasmiy tartib va mas'ul organ belgilaydi. Shuning uchun mahalla davlat xizmatlari markazi, tegishli idora yoki rasmiy portal orqali tekshiring. Ayniqsa sizning holatingiz murakkab bo'lsa, ya'ni ajrim, meros, vasiylik, xorijda yashash, nogironlik muddati, daromaddagi farq, mulk nizosi bo'lsa, umumiy maslahat bilan cheklanib qolmang. 10-qadam, hujjatlarni alohida papkada saqlang. Qog'oz hujjat bo'lsa, nusxa oling. Elektron hujjat bo'lsa, telefon va bulutli xotirada saqlang. Ariza raqamini alohida yozib qo'ying. Bank rekvizitini alohida saqlang. Rad javobi bo'lsa, uni o'chirib yubormang. Chunki keyin shikoyat qilish, qayta murojaat qilish yoki sud tartibida huquqni himoya qilish kerak bo'lsa, aynan shu hujjatlar dalil bo'ladi. Bir vaziyatni tasavvur qiling. Ayolning 2 farzandi bor, eri bilan rasmiy ajrashgan. Lekin aliment bo'yicha hujjatni oxirigacha rasmiylashtirmagan. U bolalar nafaqasiga ariza beradi, lekin tizim oilaviy holat va daromad bo'yicha qo'shimcha ma'lumot so'raydi. Ayol buni tushunmay menga bermas ekan deb ketadi. Aslida esa u aliment masalasini rasmiylashtirib, oila tarkibi va daromad holatini aniqlashtirsa, qayta murojaat qilish imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin. Bu yerda pulni yo'qotish sababi huquq yo'qligi emas, hujjat tartibga solinmagani yana bir vaziyat. Erkak pensiya yoshiga yaqinlashgan, mehnat staji bor, lekin ayrim yillari eski korxonada ishlagan, arxiv ma'lumoti kerak. U hali vaqt bor deb yuradi. Pensiya uchun murojaat qilish muddati kelganda arxivdan javob olishga vaqt ketadi. Natijada pensiya tayinlash kechikadi. Agar u oldinroq harakat qilganida ish stajini tasdiqlovchi hujjatlarni yig'ib qo'ygan bo'lardi. Shuning uchun pensiya, nafaqa yoki boshqa davriy to'lovlarda hujjatni oldindan tekshirish juda muhim. Yana bir misol. Nogironligi bo'lgan fuqaroning guruhi muddati tugaydi. U qayta ko'rikdan o'tish kerak, lekin sanani unutadi. To'lov to'xtaydi. Keyin u tibbiy komissiyaga qayta boradi, hujjatlar yig'iladi, qaror chiqadi, to'lov tiklanadi. Lekin oradagi davrda pul tushmay turishi mumkin. Bu odam uchun oddiy kechikish emas. Dori-darmon, oziq-ovqat, yo'l xarajati degani. Shuning uchun muddati bor hujjatlarda kalendarga belgi qo'yish, oiladan bir kishini mas'ul qilish juda foydali. Yana bir holat. Oila subsidiya olishga harakat qiladi. Ularning daromadi mezonga to'g'ri keladi, lekin erning nomida eski uy ulushi borligi chiqadi. U ulushdan real foydalanmaydi. Lekin hujjatda turibdi. Ariza rad etilishi mumkin. Bu holatda avval mulk masalasini huquqiy tartibga solish kerak. Ko'pchilik bunday narsani ariza topshirgandan keyin biladi. Shuning uchun men arizadan oldin kadastr, soliq, bank va oila tarkibi ma'lumotlarini tekshirishni maslahat beraman. Men bu masalada eng katta xatoni ochiq aytaman. Odamlar menga hech kim aytmadi deb o'ylaydi. Lekin ko'p tartiblarda fuqaroning o'zi murojaat qilishi kerak bo'ladi. Davlat hamma odamning hayotidagi har bir o'zgarishni darhol bilmasligi mumkin. Farzand tug'ildi, ajrim bo'ldi, boquvchi vafot etdi, nogironlik belgilandi, daromad kamaydi, yashash joyi o'zgardi, karta yangilandi. Bularning hammasi to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Agar siz bu o'zgarishlarni vaqtida bildirmasangiz, tizim eski ma'lumot bilan ishlaydi. 2026 yil bugun 8 avgustgacha ariza berish kerak bo'lgan to'yfaga kirsangiz, ertaga, keyingi hafta, oylikdan keyin, hujjat topilgandan keyin deb cho'zmang. Bugun ro'yxat tuzing. Qaysi hujjat bor, qaysi biri yo'q? Qaysi idoraga borish kerak? Elektron ariza topshirish mumkinmi? Bank kartasi to'g'rimi? Shularni aniqlang. Bir kunda hammasi bitmasligi mumkin, lekin birinchi qadamni bugun boshlasangiz, muddatdan oldin ulgurish ehtimolingiz yuqori bo'ladi. Xulosa qilib aytaman, 2026 yil bugun 8 avgust sanasini oddiy sana deb qaramang. Agar siz ariza berilishi shart bo'lgan to'lov, nafaqa, subsidiya yoki kompensatsiya bo'yicha huquqqa ega bo'lsangiz, kechikish pulingizni yo'qotishga olib kelishi mumkin. Eng muhimi, arizani vaqtida topshiring, qabul qilinganini tasdiqlang, hujjatlaringizni tekshiring. Bank rekvizitini yangilang va rad javobi bo'lsa, sababini yozma ravishda oling. Men sizdan bitta narsani so'rayman. Bu videoni ko'rganingizdan keyin o'zingizning holatingizni tekshiring va yaqinlaringizga ham ayting.
Kommentariyada yozing. Sizda ariza topshirish, nafaqa, pensiya, subsidiya yoki boshqa to'lov bo'yicha muammo bo'lganmi? Qaysi savol sizni qiynayapti? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Chunki men sizga huquqingizni vaqtida bilish, pulingizni yo'qotmaslik va hujjat ishlarida adashmaslik uchun eng kerakli ma'lumotlarni sodda tilda tushuntirib boraman.